To'g'risi o'rtoqlar, quyosh juda ham qizdiryapti, lekin shunga qaramasdan sizlar uchun men yangi obyekt topib qo'yganman. Biz hozir kelgan lokatsiyamiz Qibriy tumani bo'ladi. Selxozdan taxminan 1,5 kilometr uzoqlikda joylashgan. Irrigator desa, menimcha bu ko'pchilik biladi. Shu yerda to'g'ri 6 sotixli mana shu xonadonimizda sotuvga qo'yilyapti. Hovlisini ko'rishingiz mumkin. Kiraverishlar ro'zxonasi endi barchaga ahamiyat bermaysizlar. Men sizlarga uy fasadini ham ko'rsataman. Chiroyligina qilib ishlab qo'yishgan 2 qavatli xonadon. Xo'p, o'rtoqlar, videoni sizlar oxirigacha ko'rib turinglar, like bosib qo'yinglar. Oxirida narxini ham aytaman. Chiroyli narxda berib yuboramiz deyishyapti. Demak, eshikdan kirganingizda bu yoqdan ikkinchi qavatga ko'tarilib ketsa bo'ladi. Mana bu yoq tomondan xonalarni ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu yoqda umumiy 3 ta xona bo'ladi. Bu birinchi xona, nari yoqda ikkinchi xona, ichkarida yana bitta kichikroq xona qoldirilgan. Demak, bu yerda 3 ta xona bo'ldi. Xo'p, qaranglar, to'g'rida yuvinish xonasi, mana bu yoqda bitta hojatxona qoldirib ketilgan. Bu yoqdan yana keyingi xonalarimizga o'tamiz. Mana bu yoqda bitta mehmonxona tushyapti. Juda ham chiroyli qilib ishlab qo'yishibdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu yoqda bo'lsa oshxonamiz joylashyapti. Oyoq teglari to'plik bo'lgan, kotelimiz pastda joylashtirib ketilgan. Orqada ham ozgina joyimiz bor, o'rtoqlar ko'rishingiz mumkin. Hozircha bu yoq yopib bo'linmagan, chegaramiz mana shu yerga to'g'ri keladi. Taxminan uy burchagi mana shu orqa hovlimiz ham bor. Xo'p, ikkinchi qavatni ko'rib chiqamiz. Ikkinchi qavatdamiz. Sizlar shunday ko'tarilganingizda sizlarni mana shunaqangi holat kutib oladi. To'g'rida umumiy bitta sanuzul bo'ladi, kattagina qilib ishlangan. Demak, bu yoq tomonimizda birinchi xonamiz bor. Bu yoq spalniya sifatida foydalansanglar bo'ladi. Mana bu yoqda yana bitta kattagina xonamiz bor. O'zingizlarni deylarga moslab olsanglar, mehmonxona olsanglar, spalniya sifatida ham foydalansanglar bo'ladi. Videoni shu joyda yakunlaymiz. Uyni ko'ryapsizlar, o'zingizlar bitta baho berib qo'ying. Ham bir marta eslatib o'taman, Qibriy tumani Irrigatorga kelganimizda Selxozdan taxminan 1,5 kilometr uzoqlikda joylashgan. To'g'ri 6 sotixli xonadonni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqdik. O'rtoqlar, bu xonadonimiz haqidagi qo'shimcha ma'lumotlarni, egalarining raqamini va narxini men yozib qoldiraman. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Bizning nomimizdan chiqsanglar, yana ham chiroyli narxlarda qilib berishadi.